Qishloq xo'jaligi deganda ko'z oldingizga birinchi nima keladi? Nima gavdalanadi? Ketmon tutgan dehqonmi? Yetishtirgan hosilini o'z vaqtida yig'ishtira olmay halak bo'layotgan fermermi? Yoki aynan yetishtirayotgan hosiliga agrotexnik ishlov berish uchun texnika topa olmayotgan zahmatkash insonmi? Agar shunday o'ylasangiz, siz Jizzaxdagi agrar sohadagi o'zgarishlar, agrar sohadagi yangiliklarni hali eshitmabsiz, his qilmabsiz, ko'rmabsiz. Bugun Jizzax qishloq xo'jaligida rivojlangan hududga aylanyapti. Bu sohaga ilm kirib kelyapti. Bu sohada har bir ekiladigan maydondagi urug' qadash aniq hisob-kitoblar yordamida amalga oshirilyapti. Natijalar albatta juda yuqori. Paxtachilikda, g'allachilikda har bir fermer o'z oldiga aniq maqsad qo'ya olgan inson bugun yuqori natijalarni, yuqori hosildorlikni olyapti. Va bu albatta o'z-o'zidan unga ishonch beryapti. Bugun jizzaxlik fermerlar ortiqcha bosimsiz o'z maqsadi yo'lida olg'a harakat qilyapti. Bu yil ob-havomiz juda noqulay keldi. Masalan, yog'ingarchilik mavsumi juda ko'p bo'lganligi sababli zang kasalligi masalan katta talafot yetkazishi mumkin edi. Shuni hisobiga mana 3 marotaba zangga qarshi kurash ishlari olib borildi. O'zimizning agroko'makchi mobil ilovamiz orqali masalan har kunlik prognoz natijalar kelib chiqadi. Har hasharotni ham, kasallikni ham 10 kundan oldin bilish imkoniyatimiz bor. O'sha narsani inspektorlar tumandagi barcha fermerlarga yetkazib oldini olish, kasallikni, hasharotni oldini olish. Maqsadimiz shu.